Aziz dostlar, Fransiyadan Mercedes kompaniyasining makkajo'xor urug'lari allaqachon sklaplarimizga kelib tushgan. Men hozir sizlarga bu makkajo'xor urug'larimiz haqida qisqacha ma'lumot berib o'taman. Birinchi navimiz Mas Pilot navimiz. Bu navimizning faolsi 550, faqat silos uchun mo'ljallangan, unumdorligi juda ham yuqori bo'lgan navimiz. Mas 582D modelimiz don yo'nalishiga mo'ljallangan, faolsi 600. 1000 ta donning og'irligi 380 gramni tashkil etadi. Mas 48L modelimiz ham don ham silos uchun mo'ljallangan, faolsi 450, hosildorligi juda ham yuqori bo'lganlar. Mas 26R modelimiz silos uchun mo'ljallangan, faolsi 280, ikkinchi ekin uchun, g'alladan keyin ekish uchun juda ham maqbul yechim. Do'stlar, bu makkajo'xori urug'larimiz haqida to'liqroq ma'lumot olish uchun yoki xarid qilish uchun pastdagi raqamlarga murojaat qiling.